Surxon vohasiga tashrif buyurdik. Kashmiriy tillar bilan iborasi nimani anglatadi? Jodugarlik. To'ppa to'g'ri, sehr jodu. Shaxmat soati to'g'ri javob. Finalga chiqqan 4 ta jamoa nomi aniq bo'ldi. Bizni keyingi manzil, keyingi viloyat kutmoqda. Qashqadaryo, bormisizlar? Qadimgi greklar chuqur uyqu deb nimani nomlashgan? Vaqt ketdi. Koma. Javob to'ppa to'g'ri. Sizda javob noto'g'ri. Aziz ukajonlar, singiljonlar, hurmatli do'stlar, zakovat o'yinlarini o'ynanglar. Zakovat o'yinida faqat foyda bor.